Lakin golden darak yok. Afsayt yok. Top Jerima Doncic içti. Zarba! Gol! Gol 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 gol. Gol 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 gol. Odil Ahmeda. Yana kim? Yana kim kadar dostlar kim vuruşu mümkün golü bunda oyunda. Odil Ahmeda. Otasiga min rahmat Odil Ahmeda. Mana u, mana u. Turing o'rningizdan. Demalol, demalol turing. Ko'kringizni kirishingiz mumkin. Odil Ahmedov ketasan. No, ajoyib gol. Ajoyib uzatma va men mana shu yomg'irni tezlayotganligidan ham aytib o'tgan edim. Hujum juda tezlashib ketdi. Juda tezlashib ketdi. Ketma-ket vaziyatlar, zarba kerak degan so'zlarni endi aytayotgan edim. Nihoyat Odil Ahmedov. O'zbekiston terma jamoasi tarkibida kiritilgan dastlabki gol muallifi 9-chi raqam ostida to'p surayotgan futbolchi Odil Ahmedov. Haqiqatan ham bu yerda bilasizmi? Javohir Sidiqov ham, Akmal Shorahmedov ham, mana Akmal Shorahmedov. Qayerda kuchli, qanday vaziyatlarda u kuchli xislatlarga ega ekanligini ko'rsatyapti Akmal Shorahmedov ham, Anzur Ismoilov. Burchak to'pi. Burchak to'pi imkoniyatimizni oshirishi mumkin. Ko'ngilda gol! Gol! Anvar Soliyev! Anvar Soliyev! Raqib darvozasi ishg'ol etildi. Xotin janoblari endi O'zbekistonda istalgan hududda mazza qilib sayr qilishi mumkin, chunki uni hamma yaxshi taniydi. Endi qolgan daqiqalarda terma jamoamiz vakillari mana shu hisobni ushlab qolishlari talab etiladi. Buni katta harfda yoziladigan iroda deyiladi. Katta harfda yoziladigan navbat Bahraynga deb yozib qo'yishdi. Sabr deyiladiki, futbol muxlislari stadionga to'lib toshgan futbol muxlislari mana shu o'yinni oxirigacha kuzatishga qaror qilishdi. Tanaffusda men tashqariga chiqqanimda futbol muxlislarining ba'zilari ketayotganligini ko'rib achingandim. Vatanparvarlik qayerda deb. Mana qolgan muxlislarga sovg'a taqdim etildi. O'yin esa bo'ladi. Mana shunday o'yinlarni oldingi o'yinlarda ham namoyish etsa bo'lardi. Aniq bilardik. Lekin bilasizmi, ba'zi vaziyatlar keling. Endi tanqidlarni yig'ishtirib turaylik. Anvar Soliyev tomonidan kiritilgan golni tomosha qilaylik. Bosh bilan kiritilgan gollar terma jamoamiz vakillariga Jahon chempionati sari eshiklarni yana qiya bo'lsa ham ochilishiga sabab bo'ladi. Bahrayn terma jamoasi muxlislari, Bahrayn ahli agar ushbu uchrashuvni diqqat bilan kuzatayotgan bo'lsa, yana O'zbekistonmi degan savol bilan uchrashuvni kuzatayotgan bo'lsalar ajab emas. Yana O'zbekiston deb xotirjam qiladigan tomoni Shomurodov to'g'ri o'ynadi. Yaxshi imkoniyat bor. Sayfiyevning uzatmasi. Eldordan zarba. 2-1. Gol Yegor Shomurodov. Eldorning hisobida Rossiya Premyer-ligasida ham uchta gol bo'ldi deydi. Mana shu golni shu yoqqa yozib olish kerak. Sobolev sen dam olib tur. Farq hujumchimiz bor. Ularning biri asosiy tarkibda. Mundialni olishiga qarang. Jamoliddin Bobojon tezroq takroriy. Mana darvozabon qo'liga uchta ajkisini oldi. Ko'zoynagini va golni tomosha qilmoqchi bo'ldi. Tomosha qildi. Sami Hasan Al-Hadi matbuot anjumanida aytgan ediki, biz Eldorni umuman ko'rinmaslikka harakat qilamiz. Ko'rsatmaslikka, yopib, ha, yopishga umuman yopib. Hozir futbolchi sherik yetkazib berdi Shatskiy. Farhod Tojiyev gol! 3-0 yana Farhod Tojiyev hetrik. Bu safargi gol ham ikkinchi goldan qolishmadi qalin bitim bo'lish ovozlari. To'pga tashlangan holda, otilgan holda hozir Farhod Tojiyev raqib darvozasi ishg'ol qilmoqda. Shuncha o'yinlardan beri Farhod Tojiyev qayerda yurgan edi? Mana shunday futbolchilar kerak bizga. Farhod Tojiyev hetrik 3-0. Tomosha qilamiz. O'yindan tashqari holat yo'q. Yuqoridan to'p yetkazib berildi. Ana shu to'pni yetkazib bergan futbolchini ham aniqlashim kerak. Temur Kapadze. Temur Kapadze qoyil qolishi kerak. Mana tajriba. Demak, Server Jeparovning ham, Jasur Hasanovning ham
Tepur Kapadze'larının kampisası gol danası kırılırken gollarda ve en asosiyası Farhat Tojiyev. 3-0. 3-0. Doğru. O şey meydanda Hilal. Odir Ahmedov. Ahmedov to'pni Tursunov tomonga yetkazib bermoqchi. Sanjar Tursunov to'pni markazga uzatib beryapti. Aleksandr Geynrix gol! Aleksandr Geynrix ham bugungi uchrashuvda maqsadiga yetishdi va mana atayin namoyish etmoqchi. Bosh bilan zarba amalga oshirganligiga ishora qilmoqda Aleksandr Geynrix. Hamda harakat qilgan Timur Kapadze 8-chi raqamdagi Cheparovga o'z o'rnini bo'shatdi. Bu yerda Odil Ahmedov Tursunovni o'z vaqtida ko'ra oldi. Hech kim yo'q, lekin birinchi bo'lib to'pga. Yomon emas, uzatma, ajoyib gol! Nihoyat Marat Bikmayev hisobni ochyapti. O'zi boya ochish kerak edi. Shimoliy Koreya terma jamoasi futbolchilari ozgina o'yinni tashlab yuborishdi va boyadan beri men ta'kidlaganim, Davron Hoshimovga to'pni uzatib berish kerak. Uning bo'shlig'i foydali. Mana shu u harakat qilayotgan zonadan to'pni Karim Maydonchasiga uzatib berish osonroq deb ta'kidlab o'tayotgan edi mana shu. Hozir Jasur Hasanov oldinga qarab boshladi. Jasur topni egallab oldi. 5 futbolchi. Xavfli vaziyat Farhod Tojiyev gol! Farhod Tojiyev 2-0. Voya, nechizga Farhod Tojiyevni maqtayotgani yo'q edi. Farhod menimcha meni eshitdi hozir. Farhod Tojiyevni xursandchiligi. Bunga nima deysiz, qadrli futbolchi ovozlari? Raqib darvozasiga 2-chi to'p kiritilmoqda. Raqib darvozasiga 2-chi to'p va futbolchilarimizning xursandchiligi. Voya, mana endi futbol Farhod Tojiyevga tasannolar aytishimiz mumkin. Juda chiroyli kombinatsiya. Serebir Cheparov boshlab bergan kombinatsiyani Jasur Hasanov davom ettirdi va Farhod Tojiyev golga aylantirdi. Va o'yin amaliyoti yo'q deyotgan hamkasblarim, mana Farhod Tojiyevni ko'rib qo'yishdi. 2-0. 2-0 va endi judayam yaxshi kayfiyatda hozir tanaffusga chiqishadi futbolchi. Urinishi. To'p yuqoriga yetkazib berildi. Gol! Birinchi uchrashuvning 8-chi daqiqasida Rustam Ashurmatov hisobni ochishga muvaffaq bo'lyapti. Markaziy himoyachi unga guruh bosqichida bir marotaba omad kulib boqishi mumkin edi. Lekin u tepgan to'p darvozaga, darvozabonga tegib qaytganda boshqa o'yinchimiz raqib darvozasini ishg'ol etgan edi. Rahmat Rustam. Shuni ishlatdi. Mana shu boshini ishlatganligi bugungi uchrashuvda ushbu futbolchimizga omad taqdim etdi. O'zi to'g'risini aytish kerak, mana dastlabki daqiqalarda terma jamoamiz futbolchilari hisobni ochishga haqliroq o'yin ko'rsatayotgan edilar. Hammasi yaxshi. Endi himoyaga u qadar jiddiy e'tibor qaratilmagan holatda bu ob-havoda himoyaga e'tibor qaratib bo'lmaydi. Bu ob-havoda raqibni Cheparov ko'p o'ylab o'tirmaydi. Darhol zarba beradi. Hushtak chalindi, amalga oshmadi. To'p Maydonchasiga uzatildi. Gol! Ulug'bek Patoyev bu musobaqadagi debyutini gol bilan nishonladi. Birinchi daqiqada, ikkinchi taymning boshida vakillarimiz hisobni oldinga chiqib olishdi. Hech qanday o'yindan tashqari holat yo'q. Ichkaridan chiqib keldi Ulug'bek Patoyev. O'ylangan kombinatsiya Ulug'bekning bo'yi baland ekanligini birinchi taymda bir necha bor takrorladik va bir marta uni bo'sh qoldirishdi. Ulug'bek bundan foydalandi.
Server Jeparovning a'lo darajadagi to'p uzatishi. A'lo darajadagi.